Toshkent davlat yuridik universiteti jahonda yuqori nufuzga ega bo'lgan huquq sohasidagi muhim universitetlardan biri Hindistonning Jindal universiteti bilan hamkorlik o'rnatdi. Jindal universiteti bu jahonda o'zining o'rniga ega bo'lgan huquq sohasida jahon universitetlari tizimida 76 o'rinda va umuman jahon universitetlar reytingida 61 o'rinda turuvchi universitet hisoblanadi. Albatta, jahondagi o'zining o'rniga ega bo'lgan universitet bilan hamkorlik o'rnatish Toshkent davlat yuridik universitetining ham jahonda o'zining o'rniga ega bo'lishida hamda mana shu xalqaro hamkorlik doirasida raqobatbardosh kadrlarni tayyorlashga xizmat qiladi.